Allohim, senga yaratgan narsalaring adadicha hamd bo'lsin. Senga arshing vaznicha hamd bo'lsin. Senga kalimalaring siyohicha hamd bo'lsin. Senga yo suyukligim, to rozi bo'lguningcha hamd bo'lsin. Senga rozi bo'lgan chog'ingda ham hamd bo'lsin. Senga roziligingdan keyin ham hamd bo'lsin. Ya Allohim, sharafli tug'ilmish zotga, maqtalgan ulug' zotga, borliqdagi eng yaxshi zotga rahmating bo'lsin. Ya Allohim, Sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga avvalgilarning ichida, oxirgilarning ichida salovat ayt, hamda u zotga Malaul a'loda, farishtalar huzurida ham salovat yog'dir. Ya Allohim, sendan bizni haddan oshiradigan boylikdan panoh tilaymiz. Sendan seni unuttiradigan kambag'allikdan panoh tilaymiz. Sendan bizga ozor beradigan do'stdan panoh tilaymiz. Sendan bizni chalg'itib, band qiladigan dunyodan panoh tilaymiz.